Assalomu alaykum hammaga, siz bilan kardinal. Yaxshimisizlar, tuzimisizlar, dinchimisizlar? Bugun siz bilan birgalikda yangi chiqqan kompaniyalar, mushuklar, ayiqchalar chiqqan o'shalarni aylantirishga harakat qilamiz va birikta kompaniyani olishga ham harakat qilamiz. Qani kompaniyalarni beradimi yoki yo'q? Bugungi videoda ko'rishingiz mumkin. Demak, biz videoni boshladik. Va yana bir narsa, bundan oldingi videomizda RP qo'ygandik va hozir o'sha RPni g'olibini aniqlaymiz. Ketdik. Xo'sh, bundan oldingi oxirgi videoga kiramiz va silkasini kopirovat qilib olamiz. Va random saytiga kiramiz, hozirgi silkani stavit qilamiz. Ya'ni hozir bu sayt bizaga komment orqali bir kishi aniqlab beradi va biz o'sha komment egasiga UC tashlab beramiz. Birinchi kommentni chiqarib berdi Said Orif akamiz yozib qoldirgan ekanlar. Oldindan rahmat deb tabriklayman aka, siz yutdingiz. Hozir UC tashlab beramiz. Xo'sh, UC saytiga kiramiz va ID raqamini stavit qilamiz. Okay. İkinci qatorda kodan terdik. Okay, 325 UC o'sha xuddi o'sha ID raqam va komment egasiga RP tashlab berildi. Bizda da hech kim haqqi qolib ketmaydi, bizda da hammasi halol bo'ladi. 100 mingga bo'lsak, 30 RPli konkurs va'da qilgandim va o'sha va'damni bajargan holda konkursga start beramiz. Xo'sh, konkursga qatnashish uchun, ya'ni RP yutib olish uchun birinchi Telegramga kirasiz va kardinal chiziqcha RP chiziqcha bot deb qidirasiz. Xuddi shunaqa. Silkasi opsiyonida ham bo'ladi. Botga kiramiz va start tugmasini bosamiz. Nachat. Aha, nachat bosganimizdan keyin atiga 6 ta sahifamizga obuna bosib chiqamiz. Telegram, savdo sahifamiz, Instagram, YouTube. Hozir men hamma sahifaga obuna bosib chiqaman. Bo'ldi, 10 sekund vaqtim ajratib hamma sahifaga obuna bosib chiqdim va barchasiga obuna bo'ldim tugmasini bosamiz. Bo'ldi, uji biz konkurs qatnashuvchilar ro'yxatidan joy oldik. Biza atiga 1 minut vaqtimizni ajratdik, konkurs qatnashuvchilar ro'yxatidan joy oldik. Konkurs 28-iyun kuni tugaydi va biz 28-iyun kuni streamda 30 kishini random sayt orqali aniqlab RP sovg'a qilamiz. Va aytgancha botda aniq RP yutib olish degan sahifamiz ham bor. Tam botga kirib o'zingizlar o'qib tushunib olasizlar. 1 minut vaqtimizni ajratib botdan ro'yxatdan o'tamiz va RP yutib olamiz. RPlar juda ham ko'p, yutish imkoniyatingiz esa juda ham oson. Hammangizga omad. Xo'sh, yangi kompaniyalarni ochishni ham boshlaymiz va kompaniyalarni ko'radigan bo'lsak, ayiqlar juda ham chiroyli, jest qanaqa? Jest normal, juda ham bir menga yoqdi, yoqqani uchun ochmoqman. Xo'sh. Ayiqlar tarin-tarin, ma bunisi menga vashi yoqdi. Jest prosta top i shilemi o'rnatilgan tam zo'r ekan. Mana shunisi yoqdi. Xudo xohlasa tushirishga harakat qilaman va yana qanaqalari bor. Vot. Igrokning yonida shunaqa turar ekan. Yaxshi. Xo'sh, yana bu yerda mana bunaqa ayiqlar bor va mana bunaqa buni jest qanaqa? Tam come on. A, normalni bu ham. Bu ham normalni, lekin bu yerda mushuklar. Uxti. Vau. Wow. Uxti. Yoqdi menga. Kamida bitta mushukni olishim kerak, ana it. It tam jindilik, lekin menga mushuk, mushukni olishga harakat qilaman. Xo'sh, bu yerda monetkalarga ham sotib olsa bo'lar ekan, 130 ta monetkaga mushukni berar ekan. Yoki itni, a bu yerda 1500 daga ayiqlarni sotib olsa bo'lar ekan. Videoda bir 5000 UC bilan mushukchani 100% tushursa bo'ladi, chunki 100 ta monetka o'zi 100 marta aylantirsa, o'zi 100 ta monetka berar ekan podarokdan. Bizaga hozir birinchi katalogga qo'yamiz, ya'ni 90 UC. Okay, bo'ldi, bizaga birinchi katalog bo'ldi va ko'rgan bo'lsangiz 8100 UC bo'lib qoldi, chunki bu yerda tam polni legendarni kiyimlar va ko'ramiz qani nima tushadi. Okay, birinchi o'ntalik. Turin-turin, monetka. Monetka. Братанчик, monetka. Soch legendarni. Давайте ayiqcha. Monetka. Parashut. Nechta beradi? 10 ta emas menimcha. Va 10 ta berar ekan, to'g'ri. Parashut. Пропустить. Monetka, monetka, monetka. Rahmat ketakon. A monetka bo'lar ekan, tam ikkinchi parashut tushsa monetkaga aylanar ekan. Okay. Rahmat ketakon. Va yana 810 UC ga. Давайте ayiqcha пропустит. Hech nima emas. Давайте yana пропустит. Yana monetka. Alo. Давайте вам uni sizga. Okay. Qani endi nima tushadi? 800 100 UC. Boshda 540 UC edi-yu menimcha-da parashut. Tirin-tirin-tirin-tirin-tirin. Nima, nima para? Monetka. Monetka. Bu kim? Bu bermagan ekan. Okay. Rahmat ketakon. Давайте, ayiqcha. Alo. Уже bizda 75 ta monetka yig'ildi. Bu degani уже bizda mushuk bor degani. Xo'sh, давайте yana 810 UC ga
Trin. Manyetka. Yana manyetka. Bratan. 810 yuziga faqat manetka bermaydi-ku, to'g'rimi? Normalni narsa berish kerak. Manetka propustit. Kiyimlar manetka aylanar ekan. Okey, o'zi bizda mushuk bor, tushunarli. Xo'sh, mana buni men bu yerga qilib qo'ysak-chi. O'zi 540 yuzi bo'ldi. Xo'p, 540 yuziga aylantirib ko'ramiz. Mushuklar tushdi. Aha. A, bu vremeni. Vremen? Bu anaqa polnis degan emasmi bu? Monetka. Monet, ramka. Yaxshi. Xo'sh. Ramka yana. Nima? Bonus? Monetka bu bonusmi? Xo'p, bilmayman. Mushukcha. Nima uchun vremeni? Vremeni. Polnishdi emasmi bu mushuklar? Etdim nimaga arzon? Va manetka. Mana bu necha kunga vremeni bu? Bir kunga ekan. A, tushunarli. Rahmat kattakon. Va a, bu yerda bonuslar manetka ikkita bonus qo'shilgan ekan. Bu uchun ham rahmat. Okay. Yana 540-yusiga okay, jam 100 marta aylantirib to'xtatamiz. Давайте пропустим. Яна итлер, а ва яна бьерда бонус. Давайте яна 540 юси, ва яна пропустит. Ой, итны полностью бьерда бонус. Рахмат. Ну, бьерда монетка. Окей, тушинарли, бзд 207, та монетка уже околда. Ага. Давай, братанчик. Берги, манге битта там. А яхча уже бза кучукшен олдик. Уже мушукчага ҳам монетка бемалол етади. Бизга битта қолган нарсаси битта айиқча компаньон. Монетка ҳозир нима беради бонусга? Там мушукча времени. Ба монетка. Май. А, бу яна мушукча. Ҳозир бонусга нима? Ayıqça ver. Ay, ramka, rahmat. Propustit. Ey, ramka anaqa bo'lmaydi mi? Monetkaga aylanmaydi mi? Ko'ylak yana. Bu ham monetkaga aylanmaydi mi? Rahmat. Va oxirgi o'ntalik. Okay. Ko'ramiz nima beradi. Торин. Монетка. Короче, мушук, блин, итни олиш жуда хам осон экан, чунки у эпический, яни оди скинлар. Пропустит. Сабр етмаяпти. Монетка, итлар. Окей. Хош, бу ерда бита премиум ящик. Рахмат кеттакон ва бу ерда айықча времени. Рахмат кеттакон ва бу ерда 100 та монетка. Рахмат кеттакон 150-тага. Бу айықча 200-тага 150-та монетка. Rahmat. Hozir biz agar oxirigacha aylantiradigan bo'lsak, 1500 tagiga, yo'q, 1250 ta ekan, men yoqtiradigan ayiqcha, lekin 1250 ta monetka uchun gidetta bir yana mana shu 7100 yuziga sarflagan bo'lsak, hozirgacha yana bir gidetta 14000 18000 yuziga sarflashga to'g'ri keladi. Xo'sh, bu yerda mushukchani ham oldikmi biz? Uxti, seriozmi? Mushukchani ham oppiz, i kuchukchani ham oppiz. Da, juda ham oson ekan. Bularni tushishi hozir biz monetkaga nima olamiz endi? Hech nima yo'q bizga kerakli. Tam ramka bor, i rasm bor. Nu, bizga hozir mana bu hozir olgan narsalarimiz nimalar? Xo'sh, mana bu nima deydi? Kurta va bu yerda bosh kiyim. Sochi. Oxti, yo'lda kompanyonni ko'radigan bo'lsak. Okay. Bu yerda BP'da almashtirib oldi sirasi vremeni narsalarni. Xo'sh, va bu yerda ayiqcha, i bu yerda ta mushukcha qani. Bu ayiqcha necha kun? 10 kunga bergan ekan ayiqchani. Rahmat kattakon, bizga bo'laveradi. Xo'sh, va bu yerda mushukcham qani? Mushuk va it. Alo. Bu uj kompanyonlar ham juda ham ko'payib ketibdi. Vot, mani itim va mani
mushugim. Давайте мы ему охот берем, там уровень на котариш кере. Там. Бу 100-100 да кошилады холос мы? Там бирданига кошило жоқмы? Эхе. 6000 тага икинчи уровень болар экан. Аха. Бу жестлардан легендарный жест и эпический жест. Уже компаньонларга хам жестлар там легендарный, эпический ва оддий. Ух ты. Қызық. И бу А, бу тушотган пайт экан бунақа жестда. Тушунарли. Ва бу ерда костюмлар сотып олишингиз ҳам мумкин экан. 6-чи уринда мана бу костюмни бепул берар экан. Ха, тушунарли, рахмат. Ва ит компаньондачи, итта ҳам киемни 6-чи уринда мана бунақа. Ух ты, чиройли. Нормальный. Ва бу ерда ҳам там анақаларни кўтарса бўлар экан уринларни. Тушунарли, яхши. Компаньон фараон билан лекин нормальный кетти, лекин чотки. Xo'sh, siz bilan o'zimda chaqirdim. Bo'ldi videorolikimiz sizga yoqqan bo'lsa, men juda ham xursandman. Ko'rgan bo'lsanglar, mushuk bilan itni oldik. Juda ham chiroyli kompaniyonlar, lekin ayiqchaga salgina bo'lsa ham omadimiz kelmadi. Lekin vremeniga oldik. Peshanada shu bor ekan, shu bo'ldi. Va aytgancha, eng arzon 100 Telegramdagi Cardinal PUBG kanalida ssilkasi opsiyonda bo'ladi. Opsiyon orqali kirib, 100 narxi bilan tanishib, o'shandan keyin sotib olishingiz mumkin. Videomizga like bosib, kommentariyani portlatib yozotganingiz uchun va bizga poddershka berib, like, podpiska bosib, kommentariyani portlatib otganingiz uchun hammangizga katakon rahmat. Hammalarni yaxshi ko'raman, hammalarni hurmat qilaman, hatto sizni ham. Keyingi videorolikda ko'rishguncha, xayr, siz bilan Cardinal bo'ldi. Sog' bo'linglar.